internet magazin audiobook.uz taqdim etadi hamid olimjon dostonlar o'qidi o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi diloram karimova rejissyor yelena burova Oygul bilan baxtiyor bolalik kunlarimda uyqusiz tunlarimda ko'p ertak eshitgandim so'ylab berardi buvim esimda o'sha damlar o'zi uchar gilamlar tohir zuhra yoriltosh oyni uyaltirgan qosh o't bog'lagan qanotlar beqanot uchgan otlar baxtiyor bilan oygul qiz bo'lib ochilgan gul so'ylaguvchi devonlar bola bo'lib qolgan chollar buvimning har qissasi har bir qilgan hissasi fikrimni tortar edi havasim ortar edi tinglar edim betinim uzun tullar yotib jim seza olardim kuchun, ko'pi yolg'on ko'pi chin ammo oygul baxtiyor ertagini u takror qilar edi har kechin jambil degan tomonda juda qadim zamonda qullar isyon qildilar jangga kirib qo'shinlar urushib oyu kunlar dunyoni qon qildilar tinchlik tugab och elda mamlakat qoldi selda dahshat ichra yonib xon har tomon qildi farmon to'xtamay dovul qoqdi maydonlarga o't yoqdi o'z holiga qilib or tikib qator qator dor ko'zlariga to'lib qon zambaraklar bo'shatdi tani zaharga botdi jambil eli ko'p zamon to'polon bo'lib yotdi bir g'azab ichra joni jambilning zolim xoni kechar elning qonida qalbida zo'r tugunlar qullarning isyonida o'tardi oyu kunlar qonga g'arq bo'lib tunlar chayqar og'riq boshini ochlar to'kib yoshini olishardi kunu tun yalang'ochlar ham butun berardi maydonda jon talab qilib haq va non aslo qo'rqmay o'limdan o'ch olardi zulmdan sira qilmay andisha chopardi qo'lda tesha birovi ushlab kosov savalaydi kelsa yov boltasi bor birining o'lim kelmas unga teng agar duch kelsa shu choq ag'darardi bo'lsa tog' cho'ri bo'lgan otinlar qul atalgan xotinlar kumushday oppoq soqol ko'kragini bosgan chol yosh go'daklar juvonlar navqiron pahlavonlar jon olardi berib jon va qancha qancha qurbon yotar edi qoq yerda tanlari burda burda o'tib yuzlab minglab yil bunday tarixni jambil ko'rmagandi umrda isyonchi keksa darxon qullarga boshliq edi qizi oygul yutarqon ko'zlari yoshli edi ota bola ikkovlon qullar uchun berib jon xonni o'ldirmoq uchun ko'tarib elning kuchin kezardilar isyonda ming alam ming fig'onda isyon bostirilgan kun darxonni qilib tutqun saroyga keltirdilar yasov tortib qo'shinlar savlat bilan turdilar so'ng zolimxonga ular tanitdilar darhonni shu boshlagan isyonni shudir darhonning o'zi mana bu oygul qizi tikilardi zolimxon tikilar edi darhon yondirguday jahonni qul qilguday har jonni o't bor edi ko'zida zo'r talvasa yuzida va xon tashlab ko'z qirin so'radi birin birin qani so'ylagil darxon ne foyda berdi isyon kimlar o'ldi kim omon Darxon so'z boshlab dedi men va qizimdan boshqa o'lmagan qul qolmadi kirib shunchalik yoshga ko'rmadim shuncha qonni shuncha zoru fig'onni el xonimonun <IMCAP> butkul sen o't yoqib etding kul jambil edi bir bo'ston qilding uni go'riston senday qonxo'r zolimdan qolmasin deb biror zot bosh ko'tardik zulmdan bo'lmoqchi edik ozod lekin bu gal bo'lmadi ammo tilak o'lmadi bir kun seni yiqarmiz va qabrga tiqarmiz xon qovog'ini uydi bulutlar yomg'ir quydi yalang'ochlab qilichini qulning bo'yniga soldi boshi ketgan qush kabi darxon tipirlab qoldi yerlar qonga bo'yaldi imo qildi zolim xon saroy bo'sh qoldi shu on qulning go'zal qiziga yaqin keldi yuziga o'lgudayin tikildi qizning oldida bir khirs, korsatib hirs ko'rsatib yovvoyi hirs yerga qadar bukildi ko'zida hiyla kuldi cho'ri qiz endi menga xotin bo'lursan dedi hashamatli saroyda otim bo'lursan dedi qiz jivirlab badani sevmayman dedi sani yo'q bo'lmasman o'ylama bunday so'zni so'ylama sen otamdan ayirding qanotimni qayerding qo'zg'olon qilib o'lgan shuncha qullar nomidan nafratim bordir senga o'zing o'ylab ko'r tanga sen odam emassankusan hayvondan ham pastsanku san xotin bo'lmasman aslo kelsa boshimga balo uni sendan ko'rarman doim qarg'ab yurarman taqdirim yor bo'lsayu fursat qulay kelsayu seni agar o'ldirsam taningga xanjar ursam dunyoda eng baxtiyor odam bo'lardim nomdor zolim xon ko'p tutoqdi g'azab o'tida oqdi quturib qahri keldi ilonday zahri keldi jahliga chidolmagin hech so'z deya olmagin jallodlarni chaqirib yirtqichlarcha baqirib undan o'chini oldi qizni zindonga soldi bir yomon o'yga toldi zolim xon saroyida keksa bir qul bor edi kuni o'tar qayg'uda har narsadan xor edi uni derdilar tarlon o'ldirilganda darhon toqati hech qolmadi aslo chiday olmadi u qaynagan qonini faryod chekkan jonini qo'ymoqqa topmadi joy xira bo'ldi ko'kda oy u go'yo bir buyuk tog' yuzida ming yillik dog' chunki zindon tagiga tashlangan bizning oygul g'ash solar yuragiga azoblar uni butkul bu zolim xon oygulni o'ldirar deb albatta qayg'usi edi katta axir u topdi yo'lni Uyquvga ketganda xon oygulni qutqarmoqqa qattiq qas qilib tarlon yo'l soldi zindon yoqqa bordiyu arqon soldi u zim ziyo chuqurdan qabrday qo'rqinch o'rdan oygulni tortib oldi butun atrof qop qora shunday mudhish tun ora oygul bilan qul tarlon bo'ldilar yo'lga ravon ikkovi ham jim edi axiri tarlon dedi qizim seni xon o'ldirajak beomon men seni qutqarmoqqa olib keldim bu yoqqa faqat ne ham qilardim nima qila bilardim men ham qulman qanotim senikiday qirqilgan menga ham o'sha zolim qilar ishini qilgan shuning uchun o'ch olib bu ishini buzaman seni sandiqqa solib daryoga oqizaman agar o'lmasang birov suv bo'yida qilib ov senga duch kelib qolur suvdan chiqarib olur bir kuningni ko'rarsan o'ynab kulib yurarsan azob ichra yonar jon qora kunda qul tarlon qizga qayg'udosh keldi g'amiga yo'ldosh keldi qoni qochib yuzidan qizning qora ko'zidan yomg'ir kabi yosh keldi sekin tushdi sandiqqa sandiq ham tiqqat tiqqa dıkka, bo'lib oygulni oldi hipcha beli buraldi tarlon yana non <imitation> soldi non <imitation> demaki jon soldi atrofga ko'z tashladi sandiqni daryo tomon so'ngra sudray boshladi uyquda edi haryon suvga tashladi uni oygul ham oqib ketdi va qulning yuragini o't bo'lib yoqib ketdi bir chaqmoq chaqib ketdi uyqudan uyg'onib xon oygulni so'ramadi zindonga tashlangan jon ne bo'ldi ham demadi ichdan sevinib tarlon yurarkan u yon bu yon hech narsadan bexabar ko'zi ko'r qulog'i kar bo'lib ko'rinar edi tinmay urinar edi tinchlik edi saroyda qiz bo'lsa katta soyda suv yuzida betinim oqib borar edi jim oygul shu holda uch oy muttasil oqib bordi qancha dara qancha soy uni uzatib qoldi lekin hech kim tutmadi hech bir savdo o'tmadi va faqat tugab noni picha qiynaldi joni o'rtanib alamidan shu holda ketib bordi axiri jarjon degan bir yurtga yetib bordi jarjonning dalasida daryoning yoqasida bir chol o'tin terardi doim shunda yurardi u bir kun juda xordi ozgina tin olgali bir oz erkin qolgali daryo labiga bordi va shul choqda qari chol bir narsa ko'rib qoldi hovliqi bo'lib xushhol qaqqayib turib qoldi u yo'q edi o'zida bir sandiq suv yuzida lopillab kelar edi to'lqinda yelar edi olmayin ikki ko'zin yechina solib darhol sandiq ketidan o'zin daryoga tashladi chol bir birpasda tutib oldi qirg'oq sari chiqardi sandiqni ochmoq uchun sarf etdi butun kuchin sira ocha olmadi toqati hech qolmadi eng so'ngra o'roq soldi teshdiyu hayron qoldi eski sandiq ichida bir qiz ko'rinar edi unda qiynalib juda hadeb urinar edi soddaning tili qotdi u o'zini yo'qotdi og'ir bir o'yga botdi ehtimolki bu qiz bir savdogarning qizidir ehtimolki bir suqsur bir parining o'zidir cho'kib balki kemasi bu qiz ketgandir oqib daryo bo'ylab ulaqib ehtimol bir onasi qolgandir bag'ri yoqib so'ylasangchi hoy odam nega hech urmaysan dam deya chol qizga aytdi oyguldan javob qaytdi agar sandiqni yorsang omon eson chiqarsang seni qizing bo'lurman juda ham boy qilurman tashvishga solib bu hol juda hayron qoldi chol lekin hech ishonmadi ko'ngli gapga qolmadi el oldida ochay deb yomon bo'lsa qochay deb sandiqni ko'ngli sodda bozorga olib ketdi kun bo'yi tergan hamma o'tini qolib ketdi bozorda qari cholni o'g'ri deya tutdilar ura sura sho'rlikni podshoh sari eltdilar podsho ham g'azab bilan bu nima deb so'radi soqchilar bir gap bilan atrofini o'radi cholning tili tutildi qo'rqdi <gördü>, o'pkasi to'ldi sekin bilmayman dedi bo'zday oqargan edi so'ngra podshoh qilichini yalang'ochlab bir soldi bechora cholning tani shu on bekalla qoldi qo'shinlar pitirlashib sandiqni tez ochdilar jonli bir narsa ko'rib tura tura qochdilar sandiqdan bir jonivor qomatini ko'tardi chinordayin bo'yi bor odamga o'xshar edi